Assalomu alaykum, musofir yurgan hamyurtlarimiz hamda Delmobilning obunachilari. Mana hozir akalarimiz o'sha mashhur yangi chiqqan telefonimiz Samsung Galaxy A56 telefonimizni xarid qilishdi. Mana hozir akamizga topshiramiz. Aka, mana telefoningiz. Bismillah. Meni Telegram aytgan, jo'natib tashlab ketib. İşte telefonimizni o'zidan ko'ryapsizlar. Bismillah. Restorandan восточный, o'zimizni bunaqa restoranmi? Итальянский. Итальянский. Qanchadan berishdi? Hammani ham bitta joydan olaman. Bu ukam, bu jiyanim. Bu родной ukam. Katta o'xshaydi. Yeah. Bizga o'xshab, mana ukamni ko'rsangiz, ya bu buxorolikmi? Bu jiyanim. Bu ham родной кровь bitta. Ya'ni hamma bir joydan bo'lgan, boshqa bo'lgan bitta joyda bir qo'l topib, zam ishlash ham odamni ko'ngliga moslashib, o'shalarga yoqib ishlash ham u oson narsa emas. Qanaqa millatlar bor, to'g'rimi? Biz kvartirada o'zimiz turamiz. Bu bor, yana bitta jiyanim bor. Ha, kvartirada ham o'zi. Bitta xonani olganmiz. Yaxshi, o'sha yaxshi, o'zizniki bo'lsa yaxshi. Chunki biz hammamiz kechqurun 12:00 kelamiz. Aka, narxlarimiz qanaqa ekan? Narxlar вообще zo'r. Shu boshqa joylar bilan solishtirib ko'rdik. Bizga yoqdi. Kelib ko'rsalar ham bo'laveradi. Chunki hammamiz bitta xona olgan. Akamiz gaplarni eshitdilaring. Agarda kimgadir shunaqa telefonlarimiz qiziq bo'lsa, manzilimiz Moskva shahri, metro Semyonskiyda joylashgan. Bizada Rossiyani istalgan shahriga yetkazib berish xizmatimiz ham mavjud. Agarda kimgadir ishonchli telefonlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Delmobildan uzoqlashmaymiz.